Игілінече Uyghur xalq san'atkori dağlıq naqshchi Shirali Altekin 2021 yılının o'ttirlardan başlap qamoqda bo'lib, turmaga tashilinish ehtimoli bor ekan. Norvegiyada yashaydigan Uyg'ur faoliyatchisi Abduvali Ayubning 2022 yili 27 aprelda shaxsiy ijtimoiy aloqa hisobida ham bahrilangan yozmaga qaraganda, san'atkor Shirali Altekin 2021 yili 6 oyda Xitoy soqchilari tomonidan chet el bilan aloqa qilish bahonasi bilan Urumchida qo'lga olingan. Shirali Altekin Uyg'ur 12 maqomi, Uyg'ur an'anaviy xalq musiqasi va ommabop naqshlar sohasida ko'rinarli futuhlarga erishgan. Shirali Altekin 1975 yili Qashqarda tug'ilgan. San'at institutini bitirgandan buyon Urumchidagi Uyg'ur muqam ansamblida ishlagan. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komiteti 25 aprel kuni 2022 yilda xalqaro diniy erkinlik doklati e'lon qilib, Amerika hukumatidan Xitoyning diniy erkinlik dafsandichiligi, uning Uyg'ur elidagi irqiy qirg'inchilik va boshqa vahshiy jinoyatlarni javobgarlikka tortishni talab qilgan. Doklatda Xitoy haqida munullar deyilgan. 2021 yili Xitoydagi diniy erkinlik vaziyati izchil nacharlashdi. Hukumat o'zining diniy xitoychilashtirish siyosatini davomli kuchli yo'lga qo'yib, diniy guruhlar va dinga güçlerden Xitoy Kompartiyasining hokimiyati va ideologiyasini qo'llashni talab qildi. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining raisi Nuri Turkal Xitoydagi diniy erkinlik masalasining boshqa har qanday davlatdan ig'ir ekanligini ta'kidladi. Xitoy poytaxti Bejingda Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilar soni shiddat bilan ko'paygandan keyin barliq maktablar muddatdan burun may bayramiga qo'yib berilgan. Davlatlik Sahiya komitetining bildirishicha 28 aprel bir kunda 15688 yangi yuqumlanuvchi bayqalgan. Yuqumlanuvchilarning ko'pinchisi yerlik manbalik bo'lib, 5659 kishida kasallik alomati ko'rilgan. Hindiston armiyasi Brahmos nomli paraxodga qarshi ovozdan tez boshqarilgan bombani muvaffaqiyatli sinov qilganligini e'lon qildi. Hindiston armiyasi tarafi yana Brahmos boshqarilgan bombasining dengizdagi nishonga so'qilganligi ko'rsatilgan sin baharlandi. Hindistonning Brahmo porti daryosi va Rossiyaning Moskva daryosining ismi bilan atalgan Brahmos boshqarilgan bombasini ikki davlat birlikda yasab chiqqan. Angliya Sharqiy Yevropada o'tkazilgan manevrga taxminan 8000 askar o'rlashtirdi. Angliya davlat mudofaa ministrligining bayonotida Finlandiya, Estoniya, Polsha va Shimoliy Makedoniyani o'z ichiga olgan va necha oy davomlashadigan manevrga birlashma ekspeditsiyachi qism davlatlarning, shundaqla Shimoliy Atlantik ahdi tashkilotining ittifoqdoshlarining qatnashadiganligi bayon qilingan. Norvegiya hukumati Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumi sababidan portlarni Rossiya paraxodlariga taqashni qaror qildi. Bu portlarning 7-maydan boshlab Rossiya paraxodlariga taqildiganligi, baliqchilik kemalarining cheklash doirasiga kirgizilmaydiganligi e'lon qilindi.